Assalamualaikum lokatsiya ko'rsatuvining qadrli muxlislari, biz yana birgalikda diydor ko'rishib turibmiz va yangi lokatsiyaga yetib keldik. Ko'rib turganingizdek, Parviz bugun yonimda emas. Sababi dasturlar davomida guvohi bo'lgan bo'lsangiz, har doim Parvizning qanaqadir ishlari chiqib qoladi va dasturdan yo'qolib qoladilar. Bugun ham xuddi shunday bo'ldi. Shu sababli men bugun ajoyib iqtidorli yosh aktrisa Xolida Aliyevani taklif etdim. Marhamat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xush ko'rdik. Ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Sayohat qilishni yaxshi ko'rasizmi? Juda ham sevaman sayohatlarni. Demak, bugun mana shunaqa imkoniyat sizga yaratildi RTV kanali lokatsiya ko'rsatuvi orqali. Demak, bugun sayohat qilasiz biz bilan birgalikda. O'zi har kuni shu syomkalar bilan umuman vaqti bo'lmayotgandi sayohat qilishga. Shunda lokatsiya ko'rsatuvi menga sababchi bo'ldi. Bugun zo'r sayohat qilamiz menimcha. Albatta, bugun zo'r sayohat qilamiz. Sayohatimizni tashkillashtirishda yaqindan yordam bergan La Festa Travel tashkilotiga, turistik firmasiga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sizga shunaqa qiyin-qiyin shartlar beraman. Shartlar ham bor. Shunchaki sayohat qilmaymiz. Shartlar asosida bir-birimizga shart berib sayohat qilamiz. Mana sizga bersam bo'ladi. Albatta. Bo'ldi. Ajoyib betakror tabiatimiz bor, ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli kayfiyatni ko'taradi. Havosi toza. Tabiatni yaxshi ko'rasizmi? Albatta sevaman. Asalari ham bor ekan. Ha, asalari ham bor. Qo'rqmaysizmi? Sal qo'rqaman. Chaqolsa lekin yomon bo'ladi chunki. Ana, demak sizga birinchi shartni men o'ylab qo'ydim allaqachon. Uni tasavvur qilyapsiz qanaqa shartligini? Salgina yuqoriroqqa boramiz. Yana bir asal yetishtiradigan joy bor. Aynan shu joydan shart tayyorlaymiz. Tayyormisiz? Xo'p. Demak, ketdik. Bizni kuzating. Ajoyib shartlar bugun sizlar uchun. Tog' asallari degan joyga keldik. Yetib keldik shartga. Tayyormisiz? Ha, endi tayyorman. Shart berdingiz, qilish kerak. Qo'rqmaysiz degan umiddaman. Albatta, asal haqida ozgina ma'lumot yig'asiz va mana shu ma'lumotni teletomoshabinlar bilan o'rtoqlashasiz. Bir aylanib chiqasiz va barcha ma'lumotlarni yetkazasiz. Shartim shunaqa. Bo'pti. Tayyorsiz demak, shundaymi? Ha, umid qilamanki, asallar chaqmaydi. Men ham shunaqa umid qilaman, chunki sizni sog'-salomat yana shaharga olib borishim kerak. Bo'lmasa sayohat ham bir tin bo'ladi. Albatta, marhamat. Xo'p. Menga omad. Xo'p. Bu yerda asallar bor ekan. Asallari ini juda ham ko'p ekan o'zi ham. Menda hattoki maxsus niqob ham yo'q. Chaqmasa bo'ldi. Qarasa bo'larmikin-a? Bo'ti bo'sh ekan. Tepalarda ham hamma joyda bor ekan, ko'rasizlarmi? Tinmasdan mehnat qilishadi o'zi ham asallarlar. Bitta kruga aylanamiz. Xo'p. Bunisi juda baland ekan. Shartni bajardim. Bitta kruga aylandim. Bu yerda mana hamma asal turlari bor ekan. Bilsanglar, agar asalni o'zi juda ham foydali. Bizning oshqozonimizga, ichak faoliyatlariga juda ham foydali beradi. Ayniqsa kimdir jigarida kasal bo'lsa yoki oshqozonida kasal bo'lsa, ertalab bir qoshiq yesa juda ham foydali ekan. Tuzalar ekan, immunitetni ko'tarar ekan. Ko'rganingizdekki, bu yerda ranglari ham har xil. Bunisi ochroq, bunisi to'qroq. Hammasi g'orni yot. Hammasi tog'li. Tog'da bo'lgan. Asallar. Shunaqa, bunaqasi ham bor ekan. Buni как жвачкаga o'xshab chaylasa ham bo'ladi. Juda ham foydali deb eshitganman. O'zimga ko'proq mana shunaqasi yoqadi. Chunki buni жвачкаga o'xshab chaynab yursa ham bo'ladi. Juda ham mazali, konfetga ham o'xshaydi. Shuni yaxshi ko'raman. Xo'p, o'ylaymanki, shartlarni bajardim. Sizni sog'-salomat ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Men tirikman. Chaqib olmadi masalan? Chaqmadi, tegishmadi. Tegishmadimi? Yo'q. Aqlli ekan. Juda. Buni shu chunki bizlar yana narroqqa ketib, yana chiroyli manzaralarni xalqimizga ko'rsatishga tayyorligimizni ular bilishdi. Ko'rsatishga kerakligini bilishdi. Demak, biz yana keyingi lokatsiya tomon yo'l olamiz. Endi shartimni men beraman sizga. Xo'p, bo'ladi. O'ylab ko'rdingiz-a? Hozir o'ylayapman yana. Qiyinrog'idan. Meni ham qo'llab turasizlar. Demak, ketdik. Ketdik. Ha,
Kadirli teletomoşabinler, biz navbattagi lokatsiya nuqtamizga yetib keldik. Wellmore Resort Oteli. Xolidaxon, sizga yoqdimi? Juda chiroyli ekan, hamma udobstvolari bor. Juda ham xush manzara, ajoyib tabiatini aytmaysizmi? Hozir aynan shu yerdan biz sizlarga ko'rsatuvimizni tayyorlaymiz va davom ettiramiz. Ajoyib lokatsiyalarni ko'rsatamiz. Keling-chi, bir aylanib chiqamiz. Juda ham chiroyli joylar. Juda ham chiroyli joylar. Siz uzun şartlar oylab qo'yapsiz men uchun shekilli. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi ruhsizlarmi? Sog' salomatmisizlar? Yaxshi, rahmat. Xo'p, salomat bo'ling. Oho, milliyliklarimiz ufurib turgan xon taxtalar joylar bor ekan. Tennis o'ynashni bilasizmi? Albatta. Stol tennis ham bor ekan. Birgalikda o'ynab ko'ramiz, kim yutar ekan. Xo'p. Juda ajoyib. Marhamat, o'tiring. Mana shu yerda chiroyli bitta suhbat qurib olsak, Xolidaxon. Umuman, yoshlik davringizda, bolalik davringizda, sayohatga chiqqan vaqtingizda qanaqadir esda qolarli narsalar bo'lganmi? Xotiralar. Yoshligimdan sayohatga chiqaman, chunki oyim juda ham sayohatni yaxshi ko'radi. Ko'proq qurbaqalar tutardim, to'g'risini aytsam. Qo'rqmaysizmi qurbaqalardan? Yo'q, chunki hayvonlarni o'zini yaxshi ko'raman. Uyimda mushugim ham bor. Yaxshi. Mana seriallarda ko'p ishtirok etib turasiz. Mana shu seriallar davomida ham sayohatlarga chiqib turganmisizlar? Qanaqadir davlatlardami, O'zbekistonning qaysidir hududlaridami tasvirga olingan joylari bormi? Juda ham ko'p chiqamiz, ayniqsa viloyatlarga. O'tgan yili biz Qoraqalpog'istonga cho'lga borganmiz. U yerda polni anaqa chala deydimi, nima derdi? Chayla. Chayla. Chaylalarda o'sha yerda yotib qolib, istaristik tarixiy filmlar, dokumentariy filmlar olingan. Juda ham zo'r. Qanaqa seriallarda tushgansiz? Seriallarim Parizod seriali, Hijron, Ko'ngil seriali. Hozircha 3-ta, yana davomiylik bor. Endi bilasiz, o'zingiz har bitta serialga alohida hattoki yillab ketadi vaqtlar. Qanaqa rollarni ijro etish yoqadi o'zingizga? Xarakteringizga mos qanday rollarni yaxshi ko'rasiz? Har bitta o'ynagan rollarim o'zimga yoqadi, chunki bittasida qishloq qizi bo'lsam, chaytaroy bo'lsam, bittasida beozor kelin. Hammadan keladigan kelinchak. Yana bittasida umuman boyvachcha qiz bo'lganman. Hech kimga yo'l bermaydigan mamman. Hayot qarasam hamma rolim har xil ekan. Hayotda qanaqasiz unda? Hayotda juda xushchaqcha, shu sayohatlarni yaxshi ko'radigan qizcha. Lokatsiya ko'rsatuv ijodkorlariga, seriya tomoshabinlarimizga nima degan bo'lardingiz? Maslahatim, har doim inson sayohat qilishi kerak, chunki sayohat qilganda odam yosharadi, yangi narsalarni ko'radi, hattoki dunyo qarashi o'zgaradi. Sayohat qilinglar, lokatsiya ko'rsatuvini tomosha qilinglar. Demak, unday bo'lsa biz ham lokatsiya ko'rsatuvini davom ettiramiz va shartlarni boshlaymiz. Galma-gal, endi meni galim shekilli. Albatta, hozir. Navbat meniki. Ko'rib boryapman, qanaqa shartlar bersa bo'ladi. Teletomoshabinlar, o'zim ham qo'rqib turibman, qanaqa shart berar ekan menga Xolidaxon deb, chunki o'zim bergan shartdan o'zim qo'rqqan edim. Endi o'ylab turibman. Xo'p, unda ketdik. Boshlaymiz. Zeyho opa, men sizga bitta zo'r shart tayyorlab qo'ydim. Xo'sh. Vaqtim уже ovqat vaqti bo'lib qoldi. Oshxonasi ham bor ekan mana bu yerda. Kirib menga bitta zo'r ovqat pishirib berasizmi o'zingiz? Shunaqa deysizmi? Qachondan beri oshxonaga kirmaganman? Kirganman, oila a'zolarim uchun, lekin bunaqa katta jamoa uchun hech qachon ovqat tayyorlamaganman. Demak, siz mehmonsiz. Harakat qilib ko'raman. Mana kiramiz ichkariga, sizga joy tayyorlayman. Birinchi, keling, marhamat. Mana shu yerda o'tirib turasiz. Men borib tayyorlab keraman, birodasi. Shirin ovqatlar yaxshi ko'rasizmi? Mazali bo'lsa. Xo'p, bo'ladi. Ketdim. Demak, oshxonaga boramiz. Mana shu yerda oshxona bo'lsa kerak. Assalomu alaykum, qizlar yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Bizlar Renaissance telekanalidan keldik. Sizlarni mana oshxonangiz bilan ham tanishib chiqamiz. Menga mana shunaqa shart keldi. Men ovqatlarni mehmonlar uchun tayyorlab berishim kerak, suzib berishim kerak. Qaysi tomonga o'tsam bo'ladi? Xo'p, bo'ladi. Wellmore Resorts atelining oshxonasiga keldik. Hozir men bosh oshpaz vazifasini bajarib ko'raman. Ha, tushunarli. Demak, adashibman. Mana shu pichoq bilan kesar ekanmiz.
hazır. Mehmonlarımız için bir-birden mazali taomlar tayyorlaymiz. Birinci ve ikinci taom bo'ladi. Menga albatta ushbu mehmonxonaning bosh oshpazi Farhod aka yordam beradilar. Biz Rinsan telekanalida mehmon bo'lib keldik. Mana endi oshxonangiz bilan yaqindan tanishmoqchimiz. Qanaqa ovqatlar tayyorlanadi umuman olganda? Milliy ovqatlar, Yevropa ovqatlari. Steklar qilamiz, baliqdan ovqat qilamiz. Ovqatlar ko'p xil. Mehmonlarga asosan qaysi ovqatlar yoqadi ko'proq? Asosan o'zimizning milliy ovqatlar, sho'rva, qozon qovoq, osh, dimlama qilamiz. Ovqatlar menyu bo'yicha tarqatiladimi yoki xohlagan ovqat tayyorlab beriladimi? Menyu bo'yicha tayyorlanadi aslan. Ha, dushanba, seshanba ajratib qo'yilgan demak. Hammasi menyumiz bor, menyu bo'yicha ovqatlar qilinadi bizda. Bugun haftaning shanba kuni qanaqa ovqat tayyorlanadi? Haftaning shanba kuni bugun qovurilgan go'sht bilan kartoshka bo'ladi bizda. I perisiga mastava bo'ladi. O'zimizni mastava ovqatimiz beriladi. Demak, mana shu go'shtni aynan shu taom uchun tayyorladik. Salatimiz ham tayyor bo'ldi. Endi buni borib mehmonlarimizga tortiq etaman. Bundan tashqari ovqatimiz ham pishyapti. Hozir ko'ramiz. Ana, go'shtlarimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Hozir suzamiz. Mazali o'xshayapti. Bo'ldi, buni qayerga qo'ysam bo'ladi endi? Beriman. Suv. Ana, go'shtimiz tayyor. Bir tomoniga kartoshka qo'yiladi va tortiq etiladi mehmonlarimizga. Mehmonlarimiz zerikib qolishmaydi degan umiddaman. Ana, birinchisiga salatlarimiz tayyorlab keldik. O'xshayaptimi? Qarang, yarashib turibdimi? Zerikmadingizmi? Mana sizlarga ham ikki xil salat tayyorladik. Hozir ovqat ham keladi. Ko'rinishlar. Ana, bo'lmasam ovqatlarimiz tayyor. Marhamat, yoqimli ishtaha sizlarga. Juda ham rahmat. Yeb baho berasizlar. Marhamat, yoqimli ishtaha. Yoqdimi? Marhamat, yoqimli ishtaha. Xursandman yoqqanidan. Albatta, bu yerda oshpazlarning qo'li juda ham shirin ekan. O'rgatib o'tishdi. Shunga asosan tayyorladim. Qadrli teletomoshabinlar, lokatsiya dasturi davom etmoqda. Vau, qanaqangi chiroyli joylar, xushmanzara joylar, basseyn. Kichkintoylarimiz mazza qilib suzishyapti issiqda. Bu yerda esa tog'lar, ajoyib. Endi Xolidaxon qayerda ekanlar? U kishiga men mana shunday muzdekkina sharbatlarni olib kelmoqdaman. Ketdik, Xolidaxonni qidiramiz. Ana, topib oldim. Charchamay o'tiribsizmi? Men sizni qidirib yuribman. Oho, shuncha narsalarni olib keldingiz. Sizga muzdekkina sharbat olib keldim. Rahmat. Yaxshi o'tiribsizmi? Juda ham zo'r. Charchamadingizmi? Lokatsiya ko'rsatuviga chiqqaningizdan afsusda bosmisiz? Charchab? Yo'q, juda ham mazza qilyapman, chunki bu yerda tabiat ham juda ham go'zal ekan. Ayniqsa basseynlar. Albatta, suzishni bilasizmi? Yo'q, qo'rqaman. Yana shart o'yladim unda sizga suzish haqida. Yo'q, suzishni bilmayman. Menimcha cho'kib ketaman, ham
Cüdem şükür eken bu yıl. Allah'a bu işe korkmaydı. Bu şartımdan kaçtım çünkü eson omon. Xolida xonni shaharga olib borishimiz kerak bo'ladi. Unda mana muzdakkina sharbatdan iching, marhamat. Rahmat. Yoz o'tmoqda soz deyishadi. Mikrofonni bering. Marhamat, ketdik. Qadrli tomoshabinlar, galdagi lokatsiyaga hozir yetib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting va men siz uchun Xolida xon yana bitta shart tayyorlab qo'ydim. Tushunmadim. Qanaqa 1 minut yana? Mikrofon ishlamayapti. Bitti ko'ring. Yana ishlamayaptimi? Qanaqasi ishlamadi? Issiqda, issiqda. Biz ham issiqda turibmiz-da. Yo'q, atayrab qilmayapman uni. Siz qanaqasiga qilyapsiz unda? Bir ovoz bormi? Ovoz bor. Ovoz bor, уже. Asabim hech chidamayapti-da. Oxirigacha yetib boradimi? Yo'qmi syomkamizni? Mana shu qanaqa kayfiyatda keyin chiqib bo'ladimi deysiz-da? Ovozi. Boshim kuyib ketdi o'zi ham. Siz quyoshda turibmiz. Tasavvur qilyapsizmi? Yo'q, mana nima qilay? Texnika. O'zlar qo'yib, mana nima qilasiz? Atalar qilmaymiz dedi. Odatdagidek. Sizni isib ketadi. Isib ketadi. O'zim ham isib ketyapman hozir lekin. Siz ismayapsizmi? Ha, texnika qiz ketdi, meni baxtim. Mikrofonni bering. Ajab bo'ldi. Aynan shu yerda yaxtakini bo'lib chiqasiz. Isib ketdik, ketdik. Yür, iştahını getir. Oy vay. Cesur, uzge kere baldiyiz mi? Yok. Hop, sizge. Bir saat vaxt, bir saat muhlet. Man uzge kere balasız ki lokasyonu devam etiramız. Kengi lokasyonu getiramız. Teknikiz bizil qosim andama sayı. Ne maytar oras? Men teknikim asman u. Malene, ne diyemiz? Operatoram odam mı? Shunaqasi ham bo'lib turadi, qadrli teletomoshabinlar, lokatsiya ko'rsatuvida. Demak, faqatgina lokatsiya ko'rsatuvini RTV'da tomosha qiling. Bugun ko'rsatuvimizning navbatdagi lokatsiyasi Chorvoq suv ombori. Yaxshi ko'rasizmi? Mana shunaqa joylarni, suvlarni. Juda ham chiroyli, juda ham yaxshi ko'raman. Ko'rib turganingizdek, mana shunaqa chiroyli manzara, tog'lar, suv. Barchasi musaffo va mana shunaqa ajoyib qulayliklarga ega bo'lgan lotka hamda skuterlar mavjud. Demak, shartlarimizni boshlaymiz. Tayyormisiz? Tayyorman. Endi qanaqa shart deb o'ylaysiz? Menimcha shu suv bilan bog'liq bo'lsa kerak, chunki boshqasi yo'q. Albatta, to'g'ri topdingiz. Men sizga shunaqa shart beraman. Skuterda aylanib chiqasiz. Skuterda? Ha, qayda yo'lasizmi? Qanaqa bo'ldi? Qiyroqmisa? Mayli, harakat qilib ko'raman endi. Sizni himoya vositalari bilan jihozlaymiz. Yiqilib tushmaysiz. Suzishni bilmas ekansiz, albatta sog' salomat. Biz aktrisamizni shaharga olib borishimiz kerak. Shu bois ishonib sizga mana. Mana shunaqa vazifani beramiz. Skuterda aylanib chiqishingiz kerak bo'ladi. Bo'ldi. Shu o'rinda menga ham birdaniga shartni aytib borsangiz agar men ham tayyorgarlik ko'rib turarmidim. Mas skuterda bo'lsam, unda siz lotkada bo'lasiz. Qayiqda bo'laman deyman. Qayiqda bo'laman va ikkalamiz yonma-yon harakat qilamiz. Men sizni himoya qilib boraman qayiqda. Cho'kib ketsam qutqarasiz. Albatta. Lekin siz uchun bilmayman. Siz bilasiz. Yo'q. Shuni cho'kmang iltimos. Bo'ldi demak, qadrli teletomoshabinlar, kuzatishda davom eting. Chorvoq suv omboridan ajoyib lokatsiyani tomosha qiling. Daryolar bo'yida, qarsang tosh qo'ynida, yig'lab qo'shiq aytaman, oshiq bechoraman, jon boricha. Biz uchmoqchi bo'lgan katerimiz tayyor. Negadir menga mana shunaqa himoya vositalarini berishdi. Chunki qo'rqib ketyapman, sababi suzishni bilmayman. Shu bois, mayli. Omadni sinab ko'ramiz. Ketdik. Jon boricha kuylasam. Skuterlarimiz harakatlana boshladi. Men esa hayajonlanyapman, sababi suzishni bilmayman. Mana shunaqa katta suvga kirdim. Menga mana shunaqa himoya vositalarini taqib qo'yishdi. Allaqachon harakatlana boshladik. Lekin Xolidaxonni ko'rmayapman. Qayergadir ketib qoldilar. Ana Xolidaxon uchib yuribdilar. Ko'rishlaringiz mumkin, bemalol. Skuterda uchib yuribdilar, men esa qo'rqib ketyapman. Rosti.
Mana hozir bir suzuvchini boshladik. Mana shunaqa katta suv ombori. Mana shu suv omborining chuqurligi qancha? Chuqurligi примерно 160 metr chuqurligi bor. Kengligi qancha maydonining? Suv omborining maydoni. 100 km atrofi bor. 100 km atrofda. Ko'rib turganingizdek, qadrli teletomoshabinlar, dam oluvchilar uchun barcha sharoitlar, qulayliklar yaratilgan. Hattoki kichkintoylar uchun ko'rganingizdek, batutlar mavjud. Aynan shu batutlarda chiqib dam olishlari mumkin. Kattalar esa mana shunaqangi qayiqlarda, mana shunaqangi skuterlarda dam olib, maroqli hordiq chiqarishlari mumkin bo'ladi. Biz davom etamiz, biz bilan birga qoling. Qadrli teletomoshabinlar, avval men avtomashinani boshqarganman, lekin katerni boshqarib ko'rmagan edim. Bugun mana shuni imkoniyatga ega bo'ldim. Juda ham yaxshi, menga yoqdi. Mana shunaqangi katerlarni boshqarish uchun avvalambor haydovchilik guvohnomasi bo'lishi shart ekan. Men ko'rsatganimdan so'nggina menga rulni boshqarishni ruxsat berishdi. Chorvoq suv ombori bo'ylab sayohatimiz davom etmoqda. Biz hozir mana taqiqlangan hududgacha yetib keldik. U yog'iga o'tish mumkin emas ekan, sabab platina o'rnatilgan, 160 metr uzunlikdagi platina. Bu esa suvni ushlab turadigan joy. Biz esa sayohatimizni mana shu atrofda davom ettirmoqchimiz. Biz bilan birga qoling. Qadrli teletomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, orqa fonda, orqa tomonda Bo'stonliq tumanining mashhur Chimyon tog' tizmasi joylashgan. Uning balandligi 3300 metrdan baland. Hozir ko'rib turganingizdek, tepa qismida qorlar ham haligacha turibdi. Aziz o'zbekistonliklar, O'zbekistonning mana shunday bir-biridan chiroyli manzaralarini tomosha qilib, albatta yozni juda ham soz o'tkazishingiz mumkin. Buning uchun hech qanday xorijga chiqishning hojati yo'q. Mana ko'rib turganingizdek, Xolidaxon, shartlarni ham bajardik. Sizning shart bajarganingizga men qoyil qoldim. Qoyil qolmasang ilojim yo'q edi. Shunaqa tezlikda skuterni boshqarib ketdingiz, qoyil. Bundan oldin haydab yurganmisiz deyman? Bir marta haydagandim, o'tgan hafta kelganimda. Uni instruktor bilan haydagandim, lekin bu safar o'zim haydayman dedim. Qo'rqmadingizmi? Yo'q, qo'rqqanim yo'q. Uzoqroqqa borib ketdingiz. Uzoqqa ham borib, aylanib, mazax keldim, chunki juda ham adrenalin berayotgan skuter. Maslahatim, kelinglar. Albatta, ko'rib turganingizdek, qadrli teletomoshabinlar, O'zbekistonning manzarasi juda ham chiroyli. Aynan shu yerga kelib dam olsangiz bo'ladi. Hech qanday xorijga chiqishning hojati yo'q. Nima deb o'ylaysiz? To'g'ri. O'zbekistonimiz o'zi go'zal. Yoshligingizda tosh o'ynaganmisiz? O'ynaganman, ha. Suv ustida sakraydigan bor-ku shunaqa toshlarda. Ha, juda ham yoqardi. Demak, kerak unaqa shunaqa shart bajaramiz. Uchtadan tosh olamiz va tashlaymiz. Kimniki ko'proq sakrasa, o'sha g'olib bo'ladi. A, bu to'lqinni sakrarmi ekan? Ko'ramiz. Kuzatib borasiz. Bugungi dasturimizni tasvirga olishga yaqindan yordam bergan LaFesta Travelga o'zimizning alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz, chunki bugungi lokatsiyalarimiz o'zimizga juda ham yoqdi va manzur bo'ldi. Sizgacha? Juda ham yoqdi. Rahmat kattakon. Hozirgi shartni ko'rdik, guvohi bo'ldik. Menda tosh 2 marta sakradi. Menda birinchisi 3 marta, ikkinchisi 2 martada sakradi. Demak, ko'rib turganimizdek, g'olib Xolidaxon. Rahmat. Sog' bo'ling biz. Lokatsiyamizni davom ettiramiz. Biz bilan birga qoling. Sayohatni yaxshi ko'ruvchi qadrli teletomoshabinlarimiz, o'ylaymizki, bugungi lokatsiyamiz sizlarga manzur bo'ldi, chunki bugun biz O'zbekistonning eng chiroyli joylarini sizga ko'rsatishga harakat qildik. Sizga Xolidaxon yoqdimi? Albatta yoqdi, chunki men juda ham adrenalin oldim. Menimcha bu sizga ham yoqdi. Albatta. Bizning tomoshabinlarimizga ham yoqdi. Hammalarni kutib qolamiz. Shunaqa joylarga kelib, adrenalin olib ketinglar. Bugungi dasturimizni tasvirga olishga yaqindan yordam bergan LaFesta Travel turistik firmasiga ham o'zimizning alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bundan tashqari, bugun bizga mehmonxonada hamrohlik qilgan ushbu mehmonxonaning rahbari Fayzul akamizga ham alohida rahmat. Assalomu alaykum. Avvalambor hammalarga kattakon rahmat. Kuningiz xayrli o'tadigan umiddaman.
Renesans telekanaliga kattakon minnatdorchiligimizni bildiramiz. Kelinglar, maza qilib dam olinglar. Hammalarni Wellmore mehmonxonasida, rezortida kutib qolamiz. Rahmat kattakon. Sizga ham rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, keyingi lokatsiyamiz albatta odatdagidek sir. Agarda siz RTV telekanalda lokatsiya ko'rsatuvini tomosha qilsangiz, bundan-da chiroyli, manzarali joylardan guvoh bo'lasiz. Demak, ketdik. Rahmat. Rahmat.